Klientlarga faqat sevinchni ko'rib, sevinchni olib, sevinch orqali olinglar deyman. Yoqdi. Ro'mol ham bor, ko'ylak ham bor, тапочка, sumka ham bor. Xullas, komplekt. Komplekt. Assalomu alaykum. San biram chiroylisan, uni ustiga biram gaplaring chiroyli. Qaranglar, man buni to'g'irlamadim. Qaranglar deding. O'shanisidan ko'rsataymi? Yuring. Ishga ushlab ko'ring. Shunaqa topib bora. Olaman. O'zimga olaman. Materialni bitta ushlang. O, man rangdan. Ta'rifli qilding. Kiyding, orqaga Shifon. tashlading. O, 50 ming narxi и вообще удобный, mazza qilib o'riydilar. Qanaqa ranglardan berash? Shuratsan ya. Ularga ham shunaqa yarashadimi? Orqadan ro'mol o'raysizda, to'g'rimi? Ixchamcha. Bittasi oldida turadi, bittasi orqada turadi. Yarashar ekan. Asal turadi. Asal turdimi? Sanga o'xshamayman baribir. Kelin qilaymi sani? Voy, yo'q a. Розовый danmi? Bo'ldi. Yaxshi. Mana ber, buni ber. Ha, скидка ni eshitdingizmi bizada? 500 minglik, misol uchun, narsa oldingiz, 100 ming so'mlik alohida sizda yana keshbekingizda pul borda, 100 ming so'mga borib tekinga yana любой narsa olib kelsangiz bo'ladi. 1 millionlik olasizmi, 200 mingga tekinga narsa olib kelsangiz bo'ladi. Yana alohida. Bosib yuborasiz mana bu ro'mollarni ham. Isming kim? Sevinch. Sevinch.